Bilasizmi, qachon qaynonalar xiyonat deb qabul qiladi? Ana boshqa xonaga o'tib, sekingina telefon qilib, oyisiga, "Oya, moshkichiri qanaqa pishirlardi? Oya, osh qanaqa damlashardi?" demang. Lutchi rostini ayting. Oyjon, siz menga eting, qanaqa qiling? Sizning xonadoningizda moshkichiri qanaqa pishiriladi? Qaynonaning qo'lini olish. Sizning uyingizda sho'rva qanaqa qilinadi? Sizdan o'rganib, men oyimdan so'rashga xijolat bo'layapman. Yoki oyimdan so'rasam, hozir bu yerdagi sizni sho'rvangizdek chiqmasligi mumkin. Shuning uchun keling, siznikini o'rgana qolay deb rostini ayting. Bo'ldi, bilmaslik bu ayb emas. Bu prosta bilmasligini tan olmaslik ayb.